Bismillahirrahmanirrahim. Ayollarga tegishli 100 hadis kitobidan darsimiz davom etyapti. Bugun 27 hadis mavzuda aytadi. La tatruki salataki illa bi yaqinin mabniyin ala dalilin minash shar'i. Namozingni shariatdan dalil ustiga bino qilingan ishonch bilangina tark qil. Ya'ni masalan hayzda demoqchida, hayzda namoz tark qilish kerak, boshqa vaqt tark qilmaydi. Hayzda nifosda tark qilinadi. O'shanda men har narsaga tark qilavermaydi deyapti-da. Namoz asli o'qilishi kerak. Namoz asli tark qilinmaydi. Illo shariatdan bir dalil ustiga qurilgan aniq ilm bo'lsa tark qilinadi. Ya'ni shariat tark qil degan bir joyi bo'lsa ilm, dalil o'sha joyida tark qilinadi. Shundan chiqadiki, masalan, ixtilof bo'lib qolsa agar, ya'ni masalan, hayzmikan, hayz emasmikan deb bir dalil yo'q, ya'ni o'qilaveradi aslida namoz. Xususan hayz boshlanish paytlarida. Hali hayz to'liq kelmadi, nimadir bir suyuqlik kelyapti deydi kimdir. Sarg'ish deydi, aniq qonmas deydi. O'qilaveradi namoz. Asli chunki namoz o'qish kerakligi. Hozir mana hadisda shu keladi. Oysha roziyallohu anha aytadilar. Ja'at Fatimatu bintu Abi Hubaysin ila Nabi sallallohu alayhi vasallam. Faqolat ya Rasululloh inni imro'atun ustahadu fala athuru afa ad'u as-salata. Faqala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam la innama zalika 'irqun وليس بحيض فإذا أقبلت حيضتك فدعي الصلاة وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم ثم صلي. فاطمة بنت أبو حبيش ديجان أيال نبي صلى الله عليه وسلم جي كيلب أيتكي يا رسول الله من استخازة بولي ديجان أيال من هيچ تازة بول مي من نماز ترخلي ما رسول الله صلى الله عليه وسلم أيتلر يوق بو بار يوغو بر تامر دور حيزي ماس اگر حيزين كيلسا نمازن قوي agar ketsa o'zingdan qonni yuvda, so'ngra namoz o'qiver dedilar. Demak, bu ayol mana tinmay qon kelar ekan istihoza degani. Hech toza bo'lmaydi. Ya'ni bu hayzdan boshqa ham aralashib ketaveradi. Kasallik xullas. Shuning uchun o'ylayaptiki, endi men hayzmi, boshqami ajrata olmayman-ku. Umuman namoz o'qimay yuraveraman. Rasululloh aytayaptilarki, yo'q. Unday emas, ya'ni namoz o'qiladi. Bu bir tomirdir, ya'ni ayol kishining ichidagi bir bachadondanmi, boshqa yo'llaridanmi, tomir yorilib ketgan, shunga o'xshagan sababdan keladigan qon bu kasallik uchun. Yani. Bu hayz emas deganlar. Shuning uchun nima qiladi endi? Hayzing kelsa namoz tark qil. Bu qayerdan biladi hayz kelgani? O'zi ham qon kelib yotib kelsa alomatidan, masalan, shunaqa bo'lishidan oldin necha kun qon ko'rardi, qaysi kunlar qon ko'rardi o'zi, yoki rangi qanaqa qonni, hayz qoni iflos qon bo'ladi, bu tabiiy qondaki bo'lmaydi. Ana shundan qarab biladi hayz degani. O'shanda hisoblaydi-da, masalan, avval 5 kun ko'rardim deb, keyin shu 5 kun muddat namozini tark qiladi. Va hokazo. Keyin o'sha o'tib ketgandan keyin, ya'ni hayz vaqti, qonlarni o'zingdan yuvganda namoz o'qir so'ngra deyaptilar. Ya'ni usul qilib tahorat qilib namoz o'qiveradi, hattoki qon kelaversa ham. Mana shundan olinyapti, demak, asl namoz o'qilish kerak. Shar'iy dalilsiz quruq bir gumonlar bilan tark qilinmaydi. Endi hadis mavzusiga taalluqli foydalardan birinchisi bayanu ahkamil istihadati bit tafsili. Istihoza hukmlari tafsil bilan bayon qilinyapti. Ya'ni yuqorida hadisda bayon qilindi. Ikkinchisi javazu istifta il mar'ati ar-rajul al-alim al-afifa fi ma yakhussu biha min al-qadaya. Buni ko'p o'tdik. Erkak kishi olim kishidan, ya'ni ayol kishi olim iffatli erkak kishidan o'ziga xos masalalarda fatvo so'rashi joizligi. Uchinchisi man nazat biha mas'alatun لا تعرف حكمها فينبغي عليها ان تسال عنها بنفسها. ayolga agar biror masala tushsa boshiga, uni hukmini bilmasa, unga lozim bo'ladi, uni so'rash kerak o'zi. yoki tuvakkilu man yasalu laha, unga so'ra bergan kishini vakil qilish kerak. ya'ni kimdir jo'natib, masalan, so'ra bermagan. wala tad'uha, uni tashab qo'ymaslik kerak, ya'ni so'ramay yuravermaydi. yo o'zi yo birovdan so'ratadi. 4-chisi hayaul mar'ati la yamna'uha min ta'allumil ilm. ayol kishining hayosi uni ilm ta'limidan man qilmaydi, buni ham o'tdik. 5-chisi fihi tarbiyatul mar'ati alal amanati. Mana bunda ayolni omonatga tarbiyalash bordir. Chunki faqat vakkala ilayha tahdida adadi ayyamil hayz fi halil istihada. Istihoza holatidagi hayz kunlarini adadini cheklashdi, ayolni o'ziga topshirib qo'ydilar. Va hazihi la yattaliu ala sidqiha va diqqatiha fihi illa Alloh. Bu narsada u ayolni rostgo'yligiga, daqiqligiga Allohdan boshqa hech kim guvoh bo'lmaydi. Ya'ni aytmoqchiki, o'sha yuqoridagi o'zing bilib qaravor dedilar-ku, hayzingni kunida qo'y. Hayzing kuni o'tib ketsa o'qi dedilar. Uni ayolni o'zidan boshqa hech kim bilmaydi. Alloh biladi avvalo, keyin ayolni o'zi biladi.
Demek ayolda uzun omonatiga havola qilinyapti. Yani şunu omonatiga o'rgatilinyapti. O'zidan bilib odam taqvo qilishga o'rgatilinyapti. Yani shuncha omonat deyilyapti. Oltinchisi, at-tafriqu bayna al-hayz wal istihadati fi asli saylani dam. Qon oqishida aslida hayz bilan istihozani o'rtasida ajratilinar ekan, deyapti. Ya'ni qonning oqishiga qarab. Qanaqa oqyapti qon? Fal istihadatu irqun yanzifu bi xilaf al-hayz. Istihoza u tomirdan oqayotgan qon. Hayz unaqa emas, deyapti. Ya'ni qon oqishini aslida ajralyapti deganda, asl qayerdan kelishi deganida, istihoza qoni bu tomirdan kelyapti, ya'ni hayz bo'lsa boshqacha degani, u ya'ni bachadondan keladi. 7-chisi, annal mustahadata la yajibu alayha al-iqtisalu li kulli salat. Istihoza ayol har namozga g'usl qilishi vojib emas. Ya'ni tahorat qiladi faqat. Va innama taqtasilu ba'da fatrati hayziha faqat. Shu hayz muddatidan keyin g'usl qiladi xolos faqat. Ya'ni o'sha hayz deb hisoblangan, masalan 5 kun dedik-ku, o'sha tugagandan keyin bitta g'usl qiladi, keyin har namozga tahorat qiladi. Har namozga g'usl qilish shart emas. 8-chisi, yajibu ala mustahadati ghuslu dami nazili li kulli salatin ba'da dukhuli al-waqti thumma tatawadda'u wa tusalli. Istihoza ayolga vojib bo'ladi. Har bir namoz uchun tushayotgan qonni yuvish kerak. Vaqt kirgandan keyin namozda. Sunnat tahorat qilib namoz o'qish kerak. Ya'ni vaqt kirishdan oldin yuvib, tozalanib tahorat qilib olgan o'tmaydi. Har bitta namoz, masalan peshin peshin vaqti kirgandan keyin yuvib, tozalab, qonni tahorat qilib, keyin namoz o'qiydi. 9-chisi, al-mustahadatu laha iddatu ahvalin fi ma'rifati zamanil hayz. Mustahoza ayolda hayz zamonini bilishda bir necha holatlar bor. Endi shuni tushuntiradi hozir. Ya'ni qanday hayzni aniqlayman bu mustahozada o'zi desa-da kimdir. Shuni tushuntiryapti. Birinchisi, an yakuna laha adatun qobila istihozati. Istihozadan oldin agar uni bir odati bo'lsa o'zi, o'shanga qaytishi mumkin, har ruju ilay, o'shanga qaytishi mumkin bo'ladi. Va'timad vaqtiha fi at-tafriqi bayna al-hayz wal istihoza. O'shanda hayz bilan istihozani o'rtasini ajratishda vaqtiga suyanaveradi. Shunda taxtasil va to'solli so'ngra g'usl qiladi va namoz o'qiydi. Ya'ni aytmoqchiki, o'zi tug'ilgandan beri bunaqa emasda, u avval yaxshi bo'lgan, o'zini hayz kuni bo'lgan, keyin shunaqa bo'lib qoldi. Ana bunda oson ishi, ya'ni o'sha vaqtiga qaraydi demoqchi. Avvalgi qanaqa, necha kun hayz ko'rardi, oyda qaysi kunlarda? Shunga qaraydi. O'shanga qarab keyin tug'ilgandan keyin taxminiy, ya'ni g'usl qilib namoz o'qiradi. Endi ikkinchi holat borki, unda qudratuha ala tamyizi bayna damil hayzi va damil istihoza. Hayz qoni bilan istihoza qonini o'rtasini ajratishga qudrati bo'lsa ayolda. Ya'ni eplay olsa ajratishdi. Hayz qonini bilsa, istihoza qonidan farqliligini. Bunda deyapti, qanday bo'ladi? Damal hayz yamilu ila savadi. Hayz qoni qoraga moyil bo'ladi. Ya'ni to'q jigarrang qon, og'aliz va quyuq bo'ladi. U muntin hidlik bo'ladi. Bayna madamul istihadati ahmaru raqiqun. G'ayr muntin istihoza qoni bo'lsa, u qip-qizil bo'ladi, ya'ni pushti qizil va suyuq bo'ladi oddiy qondagida. Va hidlik bo'lmaydi unaqangi. Ana shunga qarab ajratadi, ya'ni. Fa tahsabu muddat hayziha binaan ala zalik. Hayz muddatini shunga binoan hisoblaydi keyin, deyapti. Ya'ni yuqoridagidek bo'lmasa-da endi bu. O'zini odati bo'lmasa maxsus kunlarda. Endi mana bunaqa qoniga qarab hayz kunlarining muddatini hisoblaveradi. Ya'ni necha kunda shunaqangi qora qon kelyapti, necha kundan keyin to'xtayapti, shunga qarab hisoblaydi. Summa taqtasil va tusalli, so'ngra g'usl qilib, keyin namoz o'qiradi. Endi bu qiyinroq, faqat bir farosat kerak bunda. Endi uchinchisi bor, bu eng qiyini. Uni odati ham yo'q o'zi, la adata laha deyapti. Ya'ni maxsus kunlarda hayz ko'rish odati ham bo'lmagan. Va la tamyiza va ajrata olmaydi ham. Bir xil qon kelaveradi har doim. Unda nima qiladi? Va fi hadhihi al-halati tahsibu adataha bi misli adati ummiha. Ana shunda o'zini bir onasini odatini, av uxtiha deyapti yoki uni. Opa singlisini odatini yoki bir qoribati, o'zini yaqinlaridan birini odatini hisoblaydi. Summa taqtasil va tusalli, lekin g'usl qilib namoz o'qiradi. Ya'ni masalan onasini necha kun hayz ko'rardi, opasini necha kun hayz ko'rardi, shunga qarab ham men ham shunaqa bo'lamanda deydi-da, 5 kun bo'lsa 5 kun, shunga qarab keyin hayzini hisoblaveradi. Endi bu oxirgi imkoniyat. Tepadagilarni qila olmaganda, qilsa shu yuqoridagilarni qiladi. Shu yerda to'xtaymiz. Keyingisi hayzdan g'usl qilish tafsilotlari haqida ekan 28-hadisdan inshaalloh davom ettiramiz. Allohu akbar.